Assalomu alaykum do'stlar, akalar, sizlar YouTube'dagi Uzbuxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib bitta like hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Hamda bizni YouTube kanalini kuzatib borayotganlarning 23% obuna bo'lgan, qolgan 77% obuna bo'lmasdan tomosha qilyapti. Obuna bo'lishni unutmang. Obuna bo'lganingiz uchun sizdan pul yoki pulsiz ne'mat qilinmaydi. Hamda biz bugungi videorolikni boshlaymiz. Bugun 2023 yilning 11 aprel sanasi roligimizda komplekt fura narxi bo'ladi. Unda biz roligimizni boshladik. Bu ekranda ko'rib turgan fura kompleks sotiladi. DAF Euro 6 plus Kron Perse bilan birgalikda sotiladi. Xo'sh, tikachimiz 2017 yil ishlab chiqarilgan Euro 6 va Perse Kroni 2016 yil ishlab chiqarilgan Probek tikach uchun 700 ming kilometr yurgan. Narxi komplekt ravishda 70 ming dollar deyilyapti. Yana kelishiladigan joyi bor. To'liq ma'lumot uchun telefon nomer 91 bilan 342 44 00 telefon nomeriga telefon qilib bu komplekt fura haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu komplekt furamiz Namangan viloyatida. Sizlar bilan Uzbuxoro kanali admini O'tkuriy bo'ldi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.